22, 22 mi yürgen? Böyle tamam. 0-14? 14-44. 14-44. Hop, buydu gekemez. Koldan gigençe. Biz devam ettik. Bank yok ki, neyle işitip koyamaz mı bunu? Nömeriz bir koy. Biz devam edeceğim kobuzda. Şu ne işte adı? Ne işte? Bitti kobuz, cin. Angren'den yürgen, ulan 500 gibi olma gene. Böyle. Ho, style pozisyon. Abezleri var. Harakat qildik. Video roliklarimiz yoqadigan bo'lsa bitta-bitta like qo'yinglar. Bizdan eng ko'p so'raladigan davlatim otam hamda jannatim onam nabori. Asosiysi ushbu qutimizda bitta Qur'oni kitob bo'ladi, arabcha hamda o'zbekcha. Ikkinchi kitobimiz hadislar to'plami, zamzam suv hamda qo'shimcha mahsulotlari, tag qismida ikkitagina yumshoq bo'lgan jonimozlar ham bor. Xohlovchilar uchun ushbu qutimizga oppoqqina hamda hojir ro'mol do'ppilari qo'shib beriladi. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilar, akalar, charchamay ustam tinchmisizlar? Musofir yurtlardan bizni kuzatib, Cobalt chiqaring, bir qism alohida degan akalar juda ham ko'p bo'lyapti. Cobalt narxlariga qiziqqanlar uchun Cobalt pachkalarini ko'ramiz, bez probeglarini va probegi bor, yili ham 4-5 yil o'tgan. Xullas puli yengilroqlardan ham topib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bir qism endi qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Hamma xizmatimiz siz uchun. Ajoyib videorolik bo'ladi. Videomiz ostiga bir donagan like qoldiring. Tekin narsasidan hech nima ketib bizga o'tadigan joy yo'q. Kommentariya yo'qlarda xato kamchiliklar bor. Nima fikr bor? Qanaqa mahsulotlar qiziq qarshidan o'z fikrlaringizni yozishingiz mumkin. Podpiska qilib qo'llab turinglar. Biz Qarshi mashina bozoridan Cobalt narxlaridan bir qism chiroyli qilib tushirishga harakat qilib boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha mana shu Cobalt bilan boshlaymiz. Yili nechidagi? 22. Xo'p, 22. Avtomat so'nggi pozitsiya deymiz buni. 4-chi pokoleniya propan u. Propan, 4-chi pokoleniya propan ustunoka. Tabletka ham balom qanaqa? Tabletka. Gidravlika konditsioner abezi turibdi. Marhamat akalar. Stel pozitsiya gazga moslashgan, motor zashtasi bor. Oynada qoraytirilgan chiqqan bunda shunda. Xo'p. Xo'p, polikni qimmatdan tashlabsiz, chexolda chotkasini taqibsiz. Bar avtomat. Probegi 22. 22 ming yurgan. Bo'ldi, tamom. Krastas top toza. Bo'ldi. Qayerdagi mashina hozir? Qarshi mashinasi. Bagajni ochiravering. Marhamat, Cobaltni ishqibozlari. 2022 yil. 22 ming probegda. Zapaskada tushmagan hali. Shu yangida taglari ham xullas. Xo'p, qancha bermas aka buni? 180 so'rayapman. 180 deb turibmiz. Qancha atrofi mo'ljal endi? Xudo xolosi 78 qilgan aka. 78 a? So'rashgan ol, savdolashgan joy bo'lgan yo'q a? Bank chiqadi. Nalich yoki bank. Nomer berib qo'ying. 33lik 014 14-44. Rahmat, bozorni bersin aka, charchamang. Cobalt so'ragan akalarga marhamat, nomerini olib qo'ydik akamizni. Ko'ramiz, davom etib. Akalar yil necha ekandi? Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Davom etdi. Akalar yil necha ekandi? Ko'rsa bo'ladimi? Yili. 20 yil. Probegi 70 ming yurgan. 2020 yil Cobalt 70 ming kilometr probegi. Marhamat. 2020 Cobalt 70 ming kilometr probeg. Xo'p, metan 4-chi pokoleniya turibdi. Gidravlika konditsioner. Ha, bez bor bunda. Xo'p, bo'ladi, marhamat. Kraskasi qanday ekan akalar? Kraska yo'q. Kraskasi top toza. Xo'p, rezina tashlangan. Qayerdagi mashina?
Karşı neki? Kanca korup narka gelin bunu? Bitme yani. 155 ke satılmadı. 155 ten tepalası bitedi kulağı olası. Hop. Variant açıdan ya. Bank. Nakt yok ki bank kitabı koyamız ha. Nömer verip koyuyla. 99'lik 665 90.06 çerçemeyle. Bol. Merhamet. Kobalt. Telefon kılıraslar nömerini. Hop koyduk ekemizde. Koldan kiyence. Biz devam edip kuruştuk gitu uğramız. Ana bunda iyi. Yok adaşmasam. Bunda çi. Ne işte yürgen eken? 23 Turmin Prebig'de. April ayda çıkan. Kıstel pozisyon? Bu üstü bir tep yüz metan koyulgen ya çekal polo klem var mı? 4. pakeleni metan. 7 milyon metan. Ho, brezeler aşağı koyulgen. 23 4000 yürgen. Bitti şu yangi metan basılıp da ha? 4. pakeleni. Açık görsen. Metan. Kraska top tozu kadar orası. 200% garanti. Kaç tane artık kurup da kacım? Bitme gene yapırın. Verme gene nargis. Bir metanı 87 sopul yaptı. Ha. 3000 yürgenleri. Aha. Bu metanı bu 7 milyon değil. Ha. Özü alır saplayı verin. Yani. Az kaç dip durum mu? 190 dip durum lan. Oşan dayan mağlı. Bursun yarın son. 190'da kemi var. Ha. Bank yok ki nereye dip koyamaz mı bunu? Ha. Ne veririz bir koyun? 693-696 0007 Abunachilar marhamat. 2023 pachka 4000 yurgan deymiz. Bitta pyulis metan ustanovka bo'lgan. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqangi ish qilinmagan. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Nomerini olib qo'ydik akamizni. Bu sizni kimdan olgan? Nechchi? Ha, ya telefon quladi. Akkauntlami? Ya akkaunt turibdi. Men nechchi buni? 19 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
ko'pdi. Kraskasi? Top toza. Top toza. Bo'l, tamom. Xo'p. Marhamat. 48987 km probegda. Ko'rinapti adashmasam. Bunu qancha so'rayapmiz akajon? 160 deyapman, 1-2 savdosi bor. 160 dan kami bor. Qanchani ko'rdim bu? Bitmagan joyi. 150 ko'rdim. 150 ga bermagansiz. Nomeringizni qaytaravering akajon. 93-696 0006 0007 Charchamanglar, bozorlaringiz bersin. Kobul so'ragan akalar ishqibozlar bo'lsa, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Brazillikka sotilmadi deyilmoqda, endi ustiga qo'shsanglar gaplashadi. Nomerini olib qo'ydik akamizda. Xo'p. Davom etamiz, sal tepalaymiz. Mana bu pachka adashmasa. Yetani bor. 65-70. Tepalaylik yana, pachkalari bordir yurmaganlar. Kobult. Egasi yo'q unda ham. Ko'rsatib ketaveramiz. Hop, 2020-yil Kobult 60000 km probeg. 2020-yil Kobult 60000 km probegda, marhamat. Metan turibdi. Gidravlika konditsioner ABS bor bunda. 2020-60000. Assalomu alaykum. Salom alaykum akajon. Qancha so'rayapmiz akajon narxini? 162 dedilar, qo'yganmiz aka, aytyapmiz. 162. Nima dedi? Bozormi, uymi? Qanchani ko'rdi endi bu? Bermaganlar bo'ldimi qanchagadir? Gaplashyapmiz aka.
Nömer verip koy abi, koyup gitseye buladın nömerde. Ha ha. Çerçemeyle. Kras kaçı? Kras kaçı yok. Top tozu kras kaçı. Hop, rahmat. Hop. 99-210-77-57. Samzosu bol yaptı şimdi. Yana sattım. Bıçık konuşayım oku. Kobul soragen heykelle bu sefer. Merhamet, koruyorlar. Kras kaçı top tozu değil mi oldu? Satılmaya kalsa, mucit telefon kılıçlarız mümkün. Kolorsa buladım hege. Ne çeken yine? 21. Hop, 2021. 4-5 pakalene metan turuptu. Hidravlika konsener ABS. Probigi? 68 bin yurdu. Kraska? Top tozu. Kırdıkıya moşna? Şakar moşnası. Hop, Kobalt soragen akeller. Merhamet. Kobalt ışkı bozları. Metan. Merhamet, monitorlar, avtomat korobkada. Qanchani ko'rdi aka, bermaganingiz, sotmaganingiz? 58. 158 ga berilmadi. Ora oz qolganmi yoki ko'pmi hali? 165. 165 taqalgan joyi. Naqd yoki bank, ha? Gaplashamiz. Nomer berib qo'ying. 99. 99lik. 456. 456. 8118. 8118. Charchamang, o'zingiz bersin. Kobalt telefon qilasizlar, nomerini olib qo'ydik. Bunda ham xuddi ikkalasidan narxi kelishtirilgan holda sotilaveradi. Akamizda ikkalasidan nomerini olib qo'ydik. Biz davom etib ko'rsatavoramiz. Oralab, terib-terib, saralab deymizmi? Nechiga akalaringiz? 21. Nechta probega? 37 ming yurgan. Ko'ringlar akalar, 2021 37 ming yurgan metan turibdi. Hidravlika konsener abezlari bor. Kraska? Kraska yok. Top tozu. Bir kol. Kırdık hazır moşna? Moşun karşı yer tepesi oldu. Karşı yer tepesi. Kraska top tozu değil mi? Bir kol. Tekşirip korup. Beymalar konuşursun. Kobul soragan akele merhamet. 37 bin kilometr. Rabide. Kaçını korup da? Bitmeyenle ne yapayım? 175 diyemiz ha. 175 sorup durmuş. Kaçını satmadınız? Uydan mı? Bozorun farkı? Yok. Bozor. Bricat çıksın. Uydan mı? Tanış bile şey çıkan cöy bulmadın mı? Yok. Sonra şorsun kullas kemi bor gelişemiz ha? Gelişemiz. Variant ajdaniye barter? Yok, nakt. Nakt ya. Bankem gelişse buradı mı? Yok, hala onu gelişemiz. Gelişse nakt. Nakt bu sey akşı kullas. Pul zarar sizge. Dekimiz cöy da bunu. Anlaş kalkala günler. Nömeriz verip koyun ki? 91'li. 91'li. 635. 635. 63-25. 63-25. Çerçemeyi bozoruz versin. Kobalt dehqondan so'raganlar bormi? Marhamat, mashina turibdi. Bir qo'l delmoqda. Nomerni olib qo'ydik. Biz davom etib ko'raveramiz. Xo'p. Davom etib. Bes probeglar qancha narxi? 100 palashali ozroqqina. Pachka bes probeglari. Jentrani urab qo'yishdi adashmasam. Sizdan qachon Kobalt? Shu nechtadi? Ha? Nechta? Bu bilan Jentra bitta Kobalt. Bitta Kobalt, Jentra. Hop, Kobalt necha yurdi? 16 km. Shu yerdan shunday o'tdi, to'g'ri, ha? Bo'l. Bu haydab kelmagan, ortib kelingan shunday Afsalondan to'g'ri mashina bozor. Qancha bermayapsiz, aka? 180 ga sotmayapsiz, 87 so'rayapmiz. Xullas 80 dan oshsa bitadi. Bu stil pozitsiya, avtomat, Eurodisk. Marhamat, Kobalt ishqi bozlari. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. 80 dan tepasi bo'lsa gaplashamiz deyilmoqda. Marhamat. Xullas pachka mashina umuman bes probeg deymiz buni. Marhamat, yurmagan Kobalt olaman deb niyat qilgan akalar bo'lsa telefon qilaverasizlar, 80 dan ostiga ketadi. Bank ham chiqadi. Farqi yo'q-a. Nomer berib qo'ying. 90 lik. 721. 721. 63 04. 63 04. Jentra ham shunaqami? 85. 85 km, ha? Yo'q, to'liq berilgan bo'lgan. 400 nechida? Angrendan yurgan, xullas 500 ga bormagan, ha? Yo'q, bo'ldi. Xo'p, stil pozitsiya, abezlari bor. Hidravlika konsener abezlari bor. Marhamat. Jentra mexanika stil pozitsiya. Xo'p.
Merhamet. Açıkça motion ile var buram. 525 km probek. Magnetofon bor. Nömerli olmadı. Xullas onu sattı. Salon çarçamasın. Qancha narxi aka buni? 85. 185 tami bor. Qanchani ko'rdi aka bu? 80 ga yo'q. Bu ham 80 dan tepalasi ketayganda. Nomeringiz qaytarib o'ring aka. 90 lik. 721 6304. Charchamay akajon, bozor bersin. Qiziq qalda bo'lsa. Qaysi biri? Nechta yurgan ekan bu? 50 km. 50 mi yurgan? 2018. 2018 3-chi pozitsiya avtomat luk 50000 km probegda. Halol probeg. Kraskasi? Top toza. Xullas kraska probegini любой ko'rsatib yursin, ha? Hop. 4-chi mashinadan deydi. 4-chi pakalini propanmi bu? 4-chi pakal. Qanaqa tabletka balon? Tabletka balon. Tabletka. Xo'p. Marhamat, avtomat ishqibozlari, Gentra'ni avtomatini so'ragan akalar uchun 18 50 ming km probegda. Xo'p. Ichlari laminatlab bo'lgan, zinaga chiqol. Rezin avtomat. Qayerdagi aka jon mashina? Qarshi. Qarshi har mashinasi. Kraska stop toza. Hamat laminatlik bu ya. Tabletka propan gazi bor. Marhamat. Qancha akajon narxi? 180. 180 so'rayveramiz, kami bor, ha? Kanalingizdan kelishsa kelishtirib ham beramiz. Xullas obunachilar so'rashaversin, narx kelishdilar. Qancha sotmasiz aka buni? Uydami, bozormi, farqi? 170 ga bermadim. Uydan bermadim, bozor olib chiqdim. 80 dan pastsa, 70 dan tepasi. Shunday. Bankdan chiqib o'radimi? Hammasi chiqib o'radi. Nomeringiz beringchi? 97 lik. 97 lik. 519. 519. 12-21. 12-21. Rahmat, bozorga bersin, charchamang. Gentra avtomatini so'ragan akalarga marhamat, nomerini olib qo'ydik. Marhamat, Cobalt bilan birga Gentra'ning pachkalari narxlarini bilishga harakat qildik. Videoroliklarimiz yoqadigan bo'lsa, bitta-bitta like qo'yinglar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yinglar. Poddeshka qilib turgan hammaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishganingiz uchun. Omad, Cobalt so'ragan akalar uchun ajoyib videorolik bo'ldi. Omad hammaga, qo'llab turinglar.